Yo, video o'zi yaxshi Mana olamdi. bugun iyun oyining 4-chi sanasi, Rossiyadamiz, Peter zonasida Hayit bayrami. Xudo xohlasa mana bugun Hayit bayramini nishonlamoq uchun bizning tog'amizning dachalariga kelganmiz. Mana hozir shu yerda bizlar Hayit bayramini nishonlamoqdamiz. Bo'ldi, sen istamasdan hammamizga felicitasiya. Bizning Sami Ashadi Power'ımız Arslan Samidinov. Assalamu alaikum yaxshilar. Gazel kenna ishlaydi. Mana bugun bizlar ro'yxatni oldik hayit kuni. Tog'amizning dachasida shashlikcha qilaylik dedik. Mana masalliqlarimiz. Bu yerda mana tayyor Hali bo'lyapti. Stol nakrot qilganimiz yo'q lekin. Hali boshlanishi bu. Boshlanishi. Moliti tayyorlayapmiz, keyin kuzda oyimiz yada manirovatda turibdi. Nasib qilsa hali yana video qilamiz. Mana desa yasang, mana shu shirin so'zlarni eshitmoq uchun biz shaxsan shoshib kelganmiz. Tayyorda. Operatorlarga hozircha kattakon rahmat. Bir 15 minutdan keyin davom ettiramiz. Mana yaxshi. O'zi tayyor bo'lyapti. Malades, malades. Hammaga xuddi mana shunday xush kayfiyat tilaymiz. Mana shu bayram kunlari xuddi mana shunday dam olishlar hammamizni tark etmasin. Va bayramimiz hamisha ko'payaversin. O'zbekiston yurtiga alangalik salom.